Hozirgi kunda juda mashhur bo'layotgan bir tenga qimmat fazol haqida gaplashib o'tamiz. Bu ozdiradimi yoki mifmi? Shu haqida gaplashamiz. Videoda oxirigacha ko'ringlar, albatta baho berishda esdan chiqarmanglar. Bu meni shaxsiy fikrim va tajribamda bo'lib o'tgan narsalarni sizlar bilan bo'lishaman bugun. Fazol plus, undan tashqari buni juda xili ko'p pahudeniyaga deb olishadi. Haqiqatan foydasi bo'ladimi? Ha, foydasi bo'ladi, foydasi bo'lmaydi emas. Hatto 10 kilo, 20 kilogacha ozdiradi fazol. Qanday qilib? İştahını bo'g'adi buni iste'mol qilganingizdan keyin birinchi o'chirda. Organizmdagi ayrim bir a'zolarni ishdan chiqarish hisobiga yoki vaqtinchalik to'xtatib turish hisobiga insonning ishtahasini bo'g'adi. Albatta, ishtahasi bo'g'ilgan inson anchagina vez tashlaydi. Hozirgi kunda buni ko'pchilik iste'mol qiladi. O'ziga ishonmagan insonlar iste'mol qiladi. Ya'ni kim parhez qila olmagan insonlar fazolni iste'mol qiladi. Ko'proq ichgandan keyin buni ishtahani bo'g'ib, chanqatib, ko'proq suv ichasiz hamda tahoratxonaga ko'p borasiz. Shuni hisobiga anchagina vez tashlaysiz. Haqiqatdan vez tashlaysiz. Bo'lmasa sen nimaga buni mif deb aytyapsan yoki bir tenga qimmat deb aytyapsan? Nomard o'zing ham sotasan-ku deyishinglar mumkin albatta. Sizlarga shoshilmay tursanglar oxirigacha tushuntirib o'tib ketaman. Fazolni juda ko'pchilik so'raganligi sababdan olib keltiramiz. Sotishdan oldin обязательно aytamiz. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q deymiz. Yo'q, mayli men ichaman shundan deb olishadi. Shu sababdan olib keltiramiz fazollarni. Ziyoniga keladigan bo'lsak, bir chekkadan sanab o'tib ketaman. Jigar kasalliklariga birinchi o'chirda ziyon. Sahrniylarga mumkinmas, sahri bor kasallarga organizmlarni ishdan chiqaradi. Shuni hisobiga inson ozadi, ishtahasi yo'qolganligini hisobiga. Hatto bu fazolni orqasidan bir necha insonlar o'lgan. To'g'ri eshityapsiz, o'lgan hatto. Keyin haqiqatdan bunday ozdirgandan keyin ozgan holingizda qolasiz deb o'ylaysiz. Bunday o'zingiz o'ylab ko'ring, hayotda qolmaysiz. Fazolni ichib ozganingizdan keyin tashlaysiz fazolni ichishda albatta vaqti keladi o'zingizga yarasha vez olganingizdan keyin tashlaganingizdan keyin sizning vaqtinchalikka to'xtab turgan organizmlaringiz yana o'ziga kelishni boshlaydi ikki barobarga kuchayib narsani ikki barobari ko'proq talab qiladi hatto siz ulgurmay qolasiz parhez qilishga ulgurmay qolganingizdan keyin oldingi holatingizdan ko'ra ikki barobarga semirishni boshlaysiz asta sekinlik bilan İki madde semirişti başlayacağınızdan keyin bunu istimal kıyanız bir ting buladı. Yani faydası yok. Çünkü ki organizmimiz işten çıkaradı. Bunu bilen o detilde etken de kinoki degen narsamız var. Kinoki de osuyla kinoki tabiri o narsa. İskustinli bir tinge kımmat fadzoldan köyre. Agar da shuncha narsadan keyin shuncha gapdan keyin ham olaman deseler endi bu kulgili ham tuyulishi mumkin lekin haqiqatan shuncha gapni gapirsak ham oladigan insonlar bor, fazollarimiz bor magazinimizda. Shunaqa qaysar insonlar uchun olib keltirib qo'yganmiz. Bemalol iste'mol qilishingiz mumkin, lekin tavsiya qilmaymiz. Bir tenga qimmat narsa bu. Fazol plus, bundan tashqari boshqa narsalar ham organizmni ishdan chiqaradi, xolos. Organizmni ishdan chiqargan hisobiga siz ishtahangiz yo'qoladi hamda vez tashlaysiz. Tavsiya qilmayman. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Fazoldan tashqari O'zbekiston, Qirg'izistonda, Rossiya bo'ylab xuddi shu ko'rinishdagi naborlarimizni yetkazib beramiz. Murojaat uchun raqamlar pastda turibdi. Bemalol qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi. Jazakalloh xayran. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.